عليكم مات نويتين ناس مشمون ناس كشتاد مي شمونا تبريك مكنام امرو زنگ روزي تولدتون شمون مبارك شود دل كتون بچي ارزو نياتتون بوشو تمش عمل با ايجابت شود بچوم كدي كشه پير شده حضوري بچي كوتو نبينيد هيچ درد و غم نبينيد پلاتون مول شود شما احسان با بردوام شود Assalomu alaykum Madinaxon, tuzukmisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Bugungi shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz. Biz Anvarjon Oxunovda obunachilar biz va ya'ni siz ham obunachilaringiz biz. Har birta videolaringizni ko'rib boramiz. Iloyim, 100 yoshlarga kiring, oilangiz baxtiga, butun yaqinlaringiz baxtiga, bizdek obunachilaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling iloyim. Bugungi jiyaningiz ham to'ylar ekan iloyim. Baxtli bo'lsin. Ya'ni shu kunlarga iloyim beshik to'ylarni qilish nasib qilsin. Yana bir bor shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz Madinaxon, sog' salomat bo'ling. Hamisha bizda obunachilarni baxtiga sog' salomat bo'ling, sog' bo'ling. Assalomu alaykum Madinaxon. Shukrona ayyomlaringiz bilan tabriklaymiz, kirib kelayotgan qurbon hayitlar bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshilik sari charchamang. Ehsonni katta-kattasidan tashlab turingizlar, Anvarakani poddashka qilib turing. Umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringizning orzu-havasini ko'ring. Demak, yaxshi niyat qilgan bo'lsa, niyatlaringizga yeting. Assalomu alaykum, Madinaxon. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bolalaringizni baxtiga sog'-salomat. Yuring ilohim. Yuzlarda oshib yuring ilohim. Rahmat. Baqqa desam ikki qiz bir-biridan chiroyli. Xafa bo'lmang Madina, hali sizlardan chiroyli. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Loyimiz yetim, biz ishdan namiz, ismim Stiana. Assalomu alaykum Madina, pa yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamasdan ishlayapsizmi? Bugun shukrona ayyom kuningiz ekan, tug'ilgan kuningiz bilan. Doim sog' salomat bo'ling, bolalaringiz baxtiga uzoq umr ko'ring. Ilohim, charchamang, tani joningiz sog' bo'lsin. Madina xola, sizni yaxshi ko'raman. Dilmayat tog'amdi, Anvay tog'amdi, Bobay tog'amdi. Sizni muxlislayman. Sizni yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yana bir bor. Yana bir bor. Yaxshi o'tkazib olinglar. Yaxshi o'tkazib olinglar.